alaykum. Excelga oid ikkinchi darsimizni boshlaymiz. Bugun o'sha o'tgan darsda tayyorlagan jadvalimizga qo'shimcha effekt, ya'ni ranglarni o'zgartirish, ba'zi matnlarni qalinlashtirish, shunga o'xshagan qo'shimcha effektlar berishni o'rganamiz. Xo'p, birinchi o'rinda shu ro'yxat so'zimiz o'zi boshdagi so'zlar o'zi qora yoki qalinroq rangda bo'ladi. Shuni qalinlashtirish uchun mana J komponentasidan foydalaniladi. Жирный degani rus tilida mana bosganimizda mana qalinroq bo'lib qoldi qolgan tekstlarga nisbatan. Keyingisi kursiv mana o'ng tomonga qiyshaytirib beradi. Agar o'chirib qo'ysa mana ko'rasizlar, o'ng tomonga qiyshaytirib beradi. Keyingisi Ch подчеркнутый deydi. Tagiga chizib qo'yadi ixtiyoriy o'sha matnni. Nima tekst bo'lishidan qat'iy nazar. Misol uchun alohida ko'rsatish uchun o'sha matnni tagiga chizib qo'ysa bo'ladi. Boshqacha ikkitalik chizib qo'yish mumkin yoki bittasini qo'ysa ham bo'ladi. Bemalol foydalanish mumkin. Keyingisi tepada komponent yonidagini bosganimizda shrifti bu ixtiyoriy matnni shrifti ixtiyoriy xohlaganini tanlasanglar shuni ajratib tanlab beradi sizlarga. Mana boshqacha tekstda bo'ladi. Hozir kichkina bo'lib qoldi. Tekstimizni kattalashtirish uchun bu komponentdan foydalanamiz. Bosganimizda mana kattalashtirib beradi. Yoki uni yonidagi komponentdan bosganimizda mana ixtiyoriy raqamni o'zimiz kiritib, yana ham kattaroq qilishimiz ham mumkin. Mana bemalol foydalansa bo'ladi. Uni yonidagisi kichraytiradi shu tekstning o'lchamini. Mana ixtiyoriy o'lcham kiritish mumkin. Sal boshqacharoqni tanlab qo'yamiz. Misol uchun mana bu ham bo'laveradi. Keyin komponentamiz tekstlarni rangini o'zgartirishga to'g'ri kelib qoladi ba'zida. Ba'zi joylarni misol uchun mana buni qizilga o'zgartiraman. Uni yacheykani o'zini rangini o'zgartiramiz. Mana bu komponentni bosganimizda yondan rangini ochib ko'rsatib beradi bizga. Mana ixtiyoriy rang berishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi kelaylik hozir ozgina dizayn berib qo'yamiz. Mana shu ustunlarni, boshlang'ich ustunlarni o'zi qora rangda bo'ladi. Mana qoraytirib ajratib ko'rsatiladi. Bo'ldi. Endi shu granitsalarni chek granitsa berib qo'yganmiz. Ko'rsataman. Kontrol bilan sichqonchani roligini aylantirib yaqinlashtiramiz yana. Chetlarida granitsa chegaralar bor. Chegaralarni ham boshqacha usulda qilsa bo'ladi. Blokka olgan joyimizdan shu komponentni bosamiz. Hozircha net granitsa qilib turaman. Yana bir marta ko'rib olamiz. Hozir granitsa yo'q. Granitsa bo'limiga kirib, другие границаны tanlaymiz. Другие granitsada mana ixtiyoriy bizga yoqqan shu granitsa chet granitsani tanlab olib, внешние и внутренние desak, hamma granitsasini o'zi chizib beradi. Bo'ldi. Ixtiyoriysini tanlaymiz. Yoki bo'lmasam tepaga, pastga, o'ngga, chapga, xohlagan tomonga qilib yoki bosib turib o'chirib qo'ysak ham bo'ladi. Bizga kerak emas joylarni. Bemalol foydalansa bo'ladi. Okey, bosamiz. Mana endi pechasi uchun ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana ozgina bo'lsa ham boshqacharoq ko'rinishga keldi. Endi keyin ish jarayonini tezlashtirish uchun nusxa olish degan narsamiz bor. Nusxa olish copy. Misol uchun sichqoncha ixtiyoriy yacheykani ustiga sichqonchani o'ng tomonini bosib, mana kopировать turibdi. Kopировать bosganimizda bizga kerakli bo'lgan nuqtaga olib borib, sichqonchani o'ng tomonini bosamiz. Stavить. Bizga nusxa olib ko'chirib tushirib beradi bizga. Shu joyga olib kelib beradi mana. Keyingisi выразить. Yuqorida ham o'zi komponentni qo'yib qo'ygan kopировать bu выразить, ya'ni qirqib olish. Endi qirqib olamiz. Qirqib olish shu joydan nusxa olmaydi-yu, shu joyga qirqib qo'yib beradi bizga. Mana bu joydan qirqib bu joyga bizga olib kelib berdi. Endi bu narsani avtomatlashtirish uchun, tezroq bo'lish uchun ekranda klaviaturada ko'rsatib o'taman. Bu narsani klaviatura orqali qilsa ham bo'ladi. Belgilab olamiz. Alt Shift tilini o'zgartiraman. Control. Xo'p, Control copy bosganimizda mana shu joyini o'zini copy qilib beradi bizga. Kerakli joyga boramiz. Control V. Shu joyga bizga ko'chirib olib berdi. Hozir raqamli y qo'shilib boshqacha ko'rinishga kelib qoldi. Uni yacheyka tor bo'lib qolganligi uchun shunaqa bo'lib qoldi. Mana kattalashtirganda o'z holiga qaytadi.
ko'pincha xatoliklar qilib qo'yganda orqaga qaytishga to'g'ri keladi. Buning uchun yuqorida bu komponentdan foydalansa, aytmaychi oxirgi o'sha qilingan vazifalarni qaytarib beradi yoki bo'lmasa klaviatura orqali Ctrl Z tugmasini bosganimizda ham xatoliklar orqaga qaytadi. Bunda ko'p vazifalarni bajarish mumkin. Misol uchun hozir hammasini orqaga qaytarib qo'ysa ham bo'ladi mana. Bular kopiya qilish jarayonida shunaqa granitsa paydo bo'lib qoladi. Bundan chiqib ketish uchun ixtiyoriy yacheykaning ustiga 2 marta bosganimizda undan chiqib ketadi. Bugungi darsimiz shulardan iborat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.